Assalomu alaykum, Mirjalol Media kanalining kuzatib boruvchi chorvoshi bozori. Mana bugun Surxondaryo viloyati Altosoy Mirshohida Shami mol bozorida turibmiz. Mol bozor narxlarini qo'ldan kelgancha yoritib borishga harakat qilamiz. Videomizda xato va kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'rab qolaman. Videolarimiz rivoji uchun bitta dona like va podpiskani bosib qo'yishni unutmang. Zeroki yangi videolarni o'tkazib yubormaysiz. Do'stlar, videomiz prosta udar bo'ldi. Ko'kuzlarimizda ili buzoqli sigir, oxirida qo'ylarimizni oldik. Videolarimiz hammasiga zo'r mollar, zo'r qo'ylar, qo'zili qo'y, buzoqli sigirlarning ham zo'rlari chiqqan. O'shaning uchun videoni o'tkazib yubormaslik uchun podpiskani abzatni bosib qo'yishni unutmang. Do'stlar, Telegramdan ham yangi kanal ochganman. Mol bozorlarining nomerlarini qo'yib boryapman. O'shaning uchun Telegramga ham o'tib obuna bo'lib qo'yamiz. Qani bo'lsa videoni boshladik. Sizlar ko'ramiz zo'r sizlar. Yillar zo'ragan. Zo'yim chiroyligi nega? Bu buzoqli sigir qancha qo'yapti aka? 11 aka mana. 11 million so'm savdosi bo'pti mana. Zo'y mana. Bizo o'rlangan. Nechinchi bolasi edi aka bu? 2. Qirg'ach a? 8 aka. 8 aka mana. Nechta suti bor? 8. Suti bor aka mana. Meni balamizni beraman. Ha, arendaga beraman. Mana nomerda. Odam betim olayotgan joyda. Yo'q, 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 olmaydi aka. 88. Bo'ldi. 8 aka aka nomeri. 879 75 75 mi? Ha, 75 75. Ha, ikki bolasiga telefon qilasizlar mana. Men bilan mana buni ko'raylikchi. Firmasi ham bor ekan bu akaning, moli ko'p ekan. Telefon qilasizlar bemalol. Mana. Odlakalar qayerga ko'chib ketdi boylar? Ikki bolasiga. Odlakalar. Nechta pul bo'ldi aka savdosi? 11 million. 11 million. 1 million 800 ming so'm savdosi bo'pti mana. Ikkinchi bolasi ekan. Sizda nechta aka? 8 ta. 8 ta suti bor ekan mana. Orqa tarafida yelinni ko'rinsa yaxshi-da. Turkalari maydaroq sigir ekan. 8 ta suti bor ekan. Sigirimiz. Nomer bor aka? Ayting nomer. 588 93 76. 588 93 76. Nechilik kodi? 99. 99 ekan. Mana sigir. Yelini vaqti zo'r ekanligi. Hozir erkak ekan mana buni. Biz keyingi sigirimiz, navbatdagi sigirimiz. Hozir erkak ekan, chiroyli ekan, to'lda zo'r bergan ekan. Zo'li sigir qancha bo'ldi, to'g'ri? 10 million 200 ga bor. Nechinchi bolasi bu? 3-chi bola. Erkak, a? Erkak. Shu bolasi ekan. Nechta sut beradi? 8 ta bor. 8 ta bor. Buning 8 ta suti bor ekan mana yillar. Ey, ko'rish sutlar. 8 ta suti bor ekan. 3-chi bolasi ekan, erkak ekan. Bolasi. Mana sigirimiz ko'rinishlar. Nomer bor aka? Nomer bor a? Nomer. Ayting nomer. 91. 905 83. 50 mi? 50 ekan. Nechta sutga garantiya berasiz? 8 ta sutga garantiya. 8 ta sutga garantiya berar ekan. Buzoqdan tashqari a? Buzoqdan tashqari mana. Men bola telefon qilasizlar, 3-chi bolasi erkak ekan. Bola su kisi ekan mana. Kisi ekan bolasi katta ekan shu 1 yashar kisi mana. Qancha qoldi bu? 13 million 800 ga bo'ldi. Savdosi? Savdosi. 3 million 800 bo'ldi mana.
13 milyon 800 bin dolar soktum ben. 13 milyon 800 bin. Mırcalı mıydı? Kurbanlar. 13 milyon 800 bin. Mırcalı mıydı? Kanal namı. Şirin buraya. Bir yaşar bolası şimdi aynen. Bolası rvaç ekan. Bu yaxşı ekan, kichkinaroq sir ekan, yillar yaxşı. Qancha bo'ldi bu? 10.5 bo'ldi, berilmayapti. 10.5. Nechta suti bor buning? O, hozirga 8 litr. Etibor. 8 litr ekan mana. Etibor. Mana, mana, ko'r mana, tushir mana. Demaydi. Mana. Sizda qoymiq aytmadim hozir. Qoymiq turib tayyorlasizda. 8 tu bor ekan. Bolasi qancha ekan? Nechinchi bolasi edi bu? 2-chi bolasi. 2-chi bolasi ekan mana. Xo'sh ko'p qilamiz. Lekin lekin. Zo'r ekan lekin. Nomer bora? Nomer bora? Sotilmay qolsa nomer bora? Akani yuqorida qalasi va sotamiz. Sotilib ketaman. Mayli aka. Aytib qo'ying nomerni barchi. Trailer sihir bugün ne olardı? Bunajın ne kurabız? Kaç yıl oldu bu bunajın? 66 ya gemine, 6 milyon 600 misin bu sodas? Bunajın mı sodas? 6 milyon 600 ya gem. İşte bunajın ne kurabız mı? Bir yıkılas, kaç yıl oldu ki? 5 yarımdan mı? Soldası 5 yarım ekan, ikkitasi donasi mana. 5 yarımdan bo'layotgan ekan mana. 5 yarımdan ekan. Chiroyli qonajimdan ekan lekin. Narxi ham bor ekan, 5 yarım ekan narxi. Sizga qancha qoldi ekan? Bilmas ekan. Bugun narx qo'yamiz. Shu 5 yarimlik qonajim mana. Mana shundan ko'ram. Qancha bo'ldi bu? 5 yarim ekan buni sen mana. 5 yarim million so'm savdosi bo'ldi mana. Qonajimimiz. 5 yarim ekan buni sen mana. Bola qancha bo'ldi? Bolani 57 so'rayapti. 57 so'rayqin ekan. Rang to'rtta-ku. Rang yaxshida. 57 ekan. 5 million 700 ekan mana. Ko'rinmiz. Qancha qoldi aka buni ajin? 4 million 200 aka mana. Buni ajinimiz savdosi 4 million 200 o'q mana. 4 million 200 aka. Tog'a qancha bo'ldi bu? Buni ajin qancha bo'ldi? Fotoapparatchini, kamerachini ketdi. 5 million aka. Am mol qop sotadiganlar ham keladi aka 100 ta, 200 ta. Tak, ikkita kamerasi kelsa nima qilar? Nechta bo'ldi? 18 ta kamera. Top bering qani 18 tani. Sen 18-chisi hozir. Nechta bo'ldi? 2 million, 2.5 million. Qotar chipsan shunga men dedim. Bu nechta bo'ldi? Nechta bo'ldi? 44 ekan mana. 4 million 400 ekan. 4 savdosi. Ertalab 50 Nechta pul bo'ldi qonar? 3 million. 3 million ekan mana. 3 million so'm bo'layotgan ekan. Qancha qoldi? 4 million bo'ldi. 4 million bo'pti mana. 4 million so'm bo'pti. Lekin mana kelib o'tib ko'rib İçmeler tutana. Ama onlar sağda bekliyor.